O'g'lim, mana senga sovg'a, 16 Pro Max. 16 nima qilaman, 17 chiqdi dada. Mang buni o'zi ishlating, kerak emas menga. Zokir, ha Zokir, kelib beri. Ha dada. Mana senga to'p olib keldim. U mangami? Ha. Rahmat dada. Sal rahmat. eskida. Rahmat. Bo'ladimi? Ha, zarar yo'q eski bo'lsa. Bachalar, kelinglar, to'p o'ynaymiz. Zokir! Ey Zokir! Zokir! Nimaga dodlaysan? Pas-pas gapir, dadam ishdan charchab keldi, uxlayotdilar. To'p o'ynaylik, yur. Hay, molxonada o'ynaymiz, yur. Ot mana yoningda turibdi. Ot qani? Mana o'ng tarafingda ot. Ha, o'zim urdim. Nima qilyapsan? PUBG o'ynatib mana qilib bermang qani. Bacham yotolmaydi man ot otingdan. Ha, boring uyga kirib yoting, menga nima deysiz, ey? Ey, Ot, ot. Tegma, nima qilyapsan? Dadam kelib boshlayversin, keyin yeymiz shuni. Tapirdamay o'tir qani. Ibey, bacham ovqat yeb bo'ldingizlarmi? Ha, kelish kerak ovqat yemoqchi bo'lsangiz. Yeb. Bizlar davrimizda otamiz kelmasa, dasturxonga qo'l uzatmaydi. Ha, siz davringizda o'tiramanmi och sizni kutib? Menga qara bacham, davr o'zgargani yo'q. Ana shappot holi eski shap.